Salom qadrdon muxlislar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun faqat eng muhim va tezkor futbol yangiliklari haqida gaplashamiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Siz tayyor bo'lsangiz, biz hoziroq boshlaymiz. An-Nasrda umumiy gollar bo'yicha Arab Pelesi nomi bilan tanilgan Majid Abdulla yetakchi sanaladi. Portugaliya terma jamoasi sardori Cristiano Ronaldo An-Nasr tarkibida rekord natija qayd etdi. Saudiya Arabistoni Pro Ligasining navbatdagi tur uchrashuvida Cristiano Ronaldo gol urib jamoasining g'alabasiga tamal toshini qo'ydi. Ushbu gol portugaliyalik futbolchining An-Nasr tarkibida kiritgan 124-goli bo'ldi va u klub tarixidagi eng yaxshi topurarga aylanib oldi. Avvalgi topurar esa Muhammad Al-Sahlavi hisoblanar edi. U riyodliklar tarkibida 123 ta golni o'z hisobiga yozdirib qo'ygan edi. Bu natija Transfermarkt portali tomonidan tasdiqlangan bo'lsa-da, aslida An-Nasrda umumiy gollar bo'yicha Arab Pelesi nomi bilan tanilgan Majid Abdulla yetakchi sanaladi. U Riyod klubi safida barcha turnirlarda 259 ta gol urishning uddasidan chiqqan Ronaldo yetakchiligidagi An-Nasr ayni vaqtda Saudiya Arabistoni Pro Ligasida yakka hokimlik qilmoqda. Husanov va boshqalarning o'yini ekspertlar tomonidan qanday baholandi? Angliya Premier Ligasi 32-turi doirasida bo'lib o'tgan markaziy uchrashuvda Manchester City mehmon sifatida Chelsea maydonida harakat qilib, kutilganidek yuqori darajadagi o'yin namoyish etdi va 3-0 hisobida ishonchli g'alabaga erishdi. Bu natija jamoaga chempionlik poygasida bosimni saqlab qolish va peshqadam Arsenal bilan farqni qisqartirish imkonini berdi. Hozirgi vaziyatga ko'ra, Guardiola shogirdlari ochkolar bo'yicha orqada borayotgan bo'lsa-da, ikki muhim o'yin, qoldirilgan Crystal Palace bahsi va to'g'ridan-to'g'ri Arsenalga qarshi uchrashuvda g'alaba qozonsa, jadvalni o'zgartiradigan kuchga ega bo'ladi. Chelsiga qarshi o'yinda City klassik uslubiga sodiq qoldi. Top nazorati, bosim va tezkor hujumlar orqali raqibni asta-sekin sindirish taktikasini qo'lladi. Bu esa natijada yana bir ishonchli g'alabaga olib keldi. Nufuzli Tiftra Chouk portali ekspertlari futbolchilar o'yinini baholab, har bir o'yinchiga alohida izoh berdi. Asosiy futbolchilar bahosi va tahlil: Gianluigi Donnarumma 7, darvozabon bir necha muhim vaziyatlarda jamoasini qutqardi. Ayniqsa birinchi bo'limda Neto bilan chiqqan vaziyatda tez qaror qabul qilib, seyv qildi. Kukurelyaning xavfli zarbasini qaytarishi ham o'yin taqdiri uchun muhim bo'ldi. U ishonchli va tajribali harakatlari bilan e'tibor tortdi. Mateusz Nunes 5 ball, 10 qanotda faol harakat qildi. Topni yaxshi taqsimladi va hujumlarni rivojlantirishda ishtirok etdi. Bernardo Silva bilan hamkorlikda yaxshi kombinatsiyalar yaratdi. Uning o'yinida barqarorlik bor, lekin hali ham ideal darajaga yetishmayapti. Abduqodir Husanov 6 o'yinning boshida muhim epizodda ajoyib podkat bilan xavfni yo'q qildi va jamoani qutqardi. Ba'zi vaziyatlarda bosim ostida xatolar kuzatildi. Ayniqsa uzun paslarda aniqlik yetishmadi. Shunga qaramay, umumiy o'yini barqaror va ishonchli bo'lib, murabbiy ishonchiga munosib javob berdi. Himoya chizigida o'z vazifasini to'liq bajardi va odatdagidek ortiqcha shovqinsiz ish qildi. Mark Gehe 7 ball, Nico O'Reilly 6,5 ball, Bernardo Silva 6 ball, Rodri 5,5 ball, Antoine Semenyo 6,5 ball, Ryan Cherki 7,5 ball o'yinning eng yaxshi o'yinchisi, Jeremy Doku 7 ball, Erling Haaland 6 ball. Manchester City bu o'yinda katta tajriba, yuqori tezlik va taktik ustunlikni namoyon etdi. Jamoa bosqichma-bosqich raqibni sindirib, to'liq nazoratni qo'lga oldi. Abduqodir Husanov esa bosimli o'yinda barqaror harakat qilib, yana bir bor o'zining ishonchli himoyachi ekanini isbotladi. Chempionlik poygasi endi yanada qizg'in tus olmoqda va City hali taslim bo'lgani yo'q. Sizningcha Abduqodir Husanov Angliya chempioni bo'ladimi? Fikrlaringizni kommentariyaga yozib qoldiring. E'tiboringiz uchun rahmat. Futbol olamidagi eng qaynoq voqealarni biz bilan kuzatishda davom eting. Kanalga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Ertangi yangiliklarda ko'rishguncha omon bo'ling.